Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve sallillahümme ve selleme ala Resulillah ve ala alihi ve mevvalah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Azizler, hazır kısa müracaat bilen çıktım. Çünkü biz 3 gün aldın, yani bugün 21 bo'lsa, inşallah 19. günü qo'ygan ekanmiz. 18. günü qo'yganmiz o'zi. Mahmud degan bir Hizb-ı Tahrir'ni, ya'ni lattasiga qilgan tuhmatlari uchun dalil keltirishligini talab qilib post qo'ygan edik. Dalilni nima uchun 3 kunda keltir deganmiz? Chunki u aytayotgan gapiga 100 emas, 150% dalilim bor degani uchun 3 kun berdik. O'zi o'sha zahota aytishimiz kerak edi. O'shaning uchun qo'ydik bu narsani. Endi bizning suhbatimizni eshitganlar, ko'rganlar biladi. Birinchi buning bunaqangi tuhmatlarini eshitganimizda men Zoom'dagi konferensiyaga kirib, unga savol berdim. Hazrat Rahimahulloh haqlaridagi buning tuhmati faqat zonaga kirganlari haqida emas. Bu o'zi gapni aylantirish bo'yicha, ya'ni sharmandalarni ordenini, medalini olgan bolada, lekin buni gapni aylantirishligi siz bilan bizni aqlimizni o'ynamaslik kerak. Bir narsani gapirib, asl maqsaddan jumlani ichidan bir jumlani olib, aylantirib qochib ketishlikka harakat qilyapti. Yo, qochishga harakat qilishlikka yo'l bermaymiz. U aytdiki, Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh haqlarida bu odam zonaga kelib, zonada ketgandan keyin mahkumlarga azob katta bo'lib ketardi, azob ko'payib ketardi dedi va bu gapini ishorasi aniq. Hazrat borganlaridan keyin bularni uringlar, o'ldiringlar degan fatvo berdi degan da'voni qildi. U da'voni gapirgan joyi ham bor. Hazrat shunaqa fatvo berdi degan. Men keyin nima dedim? Sen-ku hazratni zonaga borib fatvo berganini isbotlamaysan, u qiyin masala. O'shani ushlab olsam ham bo'ladimi? Lekin men senga aytamanki, hazrat zonalarga bormaganlar, mutlaqo bormaganlar. Borganlarini isbotlasang, keyin ikkinchi etapga o'tamiz. Hazratning zonalarga borib mahkumlar bilan gaplashganliklarini isbotlasang, keyin ikkinchi etapga o'tamiz. Ikkinchi etap nima? Hazrat ularga shu fatvoni berganlar. Keyin 3-chi yoki 4-chi etapda kitob masalasi bor. Hazrat kitobda Hizb-i Tahrirlarni fatvo berib o'ldirishlikka fatvo berganlari va unda xiyonatlari deyapti. Xo'p, unga ham kelamiz. Men kitob masalasini hech ham bekitayotganim yo'q. Atrofdagilarga bunaqa qilib aylantiryapti. Kitob masalasini ham gaplashamiz. Kitobni ham shar'iy nuqtai nazardan gaplashamiz. Men unga hadis aytdim. Aytdimki, "Voy, shariatda dalil degan narsa bor." Dalil, dalil ya'ni 4 ta rukni bor. Al-bayyinatu ala man idda'a. Da'vo qilgan dalil keltiradi degan hadisda dalilni 4 ta rukni bor. 4 ta rukni. O'sha rukunlar bilan gaplashamiz. Men Mahmudni menimcha o'ylashimcha degan gapi bilan nimanidir isbotlashligini o'zi qabul qilsa qiladi. Shariat qabul qilmaydi uni. Abrorni ham gapini hech kim qabul qilmasin, boshqaning ham gapini hech kim qabul qilmasin. Shariatda gapini qabul qilamiz. Alloh taolo nima dedi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? O'sha orqali gaplashamiz. Mahmud mana bu gapiga albatta javob berish kerak. Birinchi gap. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf chiqib ketgandan keyin azob juda ham qattiq kuchayib ketardi deb hamma zonadagi birodarlar aytishgan. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf zonaga kirib chiqib ketgandan keyin azob rosa kuchayib ketardi deb hamma zonadagi birodarlar, bu lug'at bu. Aytyapti shu gapni. Hamma zonadagi kimlar aytardi? Birodarlar aytardi deyapti. Birodar degani Hizb bilan aytyapti u. Ular o'zi Hizbdan boshqani birodar demaydi, asli o'zining doirasida. Biz aytamiz, Hizb ham to'g'ri birodar, musulmon deymiz, to'ppa to'g'ri. Endi zonaning lug'atida birodar deganda diniy ayblovlar bilan tushgan odamlarni birodar deyiladi. Uni terrorist demaydi, boshqa narsa demaydi. Ichkaridagilar birodar deydi. Birodar bo'lgani uchun unga shunaqa muomala qilinadi. Xo'p, birinchidan hazratni hamma zonalarga kirganini isbotlaydi. Hammasini isbotlolmaydi. Men bunga rahmim kelib, bitta zonaga bo'lsa ham kirganlarni isbotla dedim. Chunki zonaga kirganlarni isbotlasa, orqasidan keyingi gaplarni isbotlash kerak edi. Endi bu nima deyapti? 3 kundan birin u atrofidagilar aytayapti. Kim zonada yotgan birodarlar, yozinglar. Kim zonada yotgan, aytinglar, deyapti tashqariga. Ichida yordam beringlar. Qovun tushirib qo'ydim, yeb qo'ydim. Hayajonga kelib, kallam ishlamasdan boshqa joyim bilan gapirib yordim, deb yalinayotibdi. Buni yalinganiga kim yordamga keldi? Ya'ni Kuchiyskiladan bitta bola yordamga chiqdi. Chirchiqdagi zonada o'tirgan ekan, vaqti Tashkentskila bilan. Keyin u Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni zonaga kelganligini ko'rgan ekan. Ya, Mahmudchik, birodarlar aytdi deding sen.
birodarlar aytdi degan edi. Ko'chaning odamlari birodaring bo'lib qoldi endi seni. Sen kimdan yordam so'rayapsan? Men yana o'zim faraz qilyapman. Men u Mahmudni bunaqangi ahmoq ekanligini, atrofidagi odamlarga surishtirilmagan, oqibati o'rganilmagan mavzular bilan atrofidagi yonidagi odamlarni aldab yurishligini o'yiniga o'xshayapti bu. Chunki men qaytib aytaman, Hazrat Rahimahullohni zonalarga kirmaganligiga 100% guvohlik beraman. 100% bitti meni gapim emas. Men shu kungacha o'zim aytdim, men o'zim ishonchim bor edi-da. Undan keyin Hazratni yonida yurgan o'g'illari bormi, boshqa ahli ilmlar Hazratni hech qachon tark qilmagan yo'llarida har doim alyo-alyo qilib turgan odamlar. Bil ittifoq aytishyapti. Zonaga bormaganlar, zonaga borishlari emas masala o'zi. Masala zonaga borganlaridan keyin musulmonlarni azoblashlik haqidagi fatvolarini topish kerak uni birinchi. İkinci o'rinda. Keyin kitobga sakrab ketishligining sababi bu mana bu mavzudan qochish uchun qilyapti. Bu mavzudan qochish uchun kimlardandir yordam so'rayapti. Hali bu u qo'ygan videolar to'g'risida men bilmayman nima surishtirish ham yo'q, uni kim gapirdi boshqa. Meni taxminim 3-4 ta taxminim bor. Bittasi O'zbekistonda ko'chani odamlari, ko'chada yurgan, namoz o'qmay ibodatdan uzoq yurgan odamlar shayx desa almashtirib qo'yadi. Abdulaziz Mansur domla borgan bo'lsalar, Abdulaziz domlani shayx keldi desa, tashqariga chiqqandan keyin shayx deganda marhum shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni tushunishi mumkin. Shunaqa, ya'ni ular ajrata olmaydi. Hozir ham so'rang, shayx desangiz, Abdulaziz Mansur bilan shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni adashtirishadi. Abdulaziz Mansur bilan Olovuddin Mansurni adashtirishadi. Aka-uka deb o'ylashadi. Bunaqa narsalar ko'p. Bitta odamni shar'iy nuqtai nazardan, telefonda boshqa odamning blogerini, mavzuga aloqasi bormi, yo'qmi bilmasdan degan narsasini olib turib taqtib qo'yib qo'yibdi. Endi shu Mahmudga ergashayotganlar, kimga ergashayapsiz? Inja akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Agar fosiq xabar keltirsa, tabayyun qiling. Tekshiring uni. Tabayyun shariatni daliliga. Aytayotgan gapni tekshiring. Ey Mahmudni atrofida yurgan bechora ukalarim, ko'zingizni oching, ko'zingizni oching. Bu mana shunaqangi tagi tekshirilmagan, orqasidan boshqa narsa chiqishi ehtimoli bo'lgan narsalar bilan aldayapsizlar. Shu bilan aldayapti. Siz aldanyapsiz. Men sizga buni inshaalloh ertaga isbotini ko'rasiz. Isbotini ko'rasiz. Ey Mahmudni atrofida yurganlar. Mahmud faqat gap aylantirib, islomdan o'zining shaxsiy manfaati uchun foydalanib yurganligini o'zi isbotlaydi ertaga ko'rasiz. Lekin birodarlar, mana bu suhbatni hozir tugataman, chunki bugun ko'p suhbat qilmoqchi emasman. 3 kun muhlat bergan edik. Bu muhlat biz qanaqadir tashkilot sifatida muhlat bermadik. U 150% meni ishonchim bor, isbotlayman degani. Shuning uchun biz unga 3 kun muhlat berdik. 150% bo'lgandan keyin isbotlamaydi. Isboting bor 150%. Tamam bo'ldi. Isbotla deyish uchun bergan. Hozir endi shuni qolganini eshitib qo'yay. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf kirib chiqib ketgandan keyin azob juda ham qattiq kuchayib ketardi. Hamma zonadagi birodarlar aytishgan. Hamma zonadan kamida bittadan birodardan dalil keltirish kerak. Hamma zonadan. Mayli ikkitadan desak qo'rqib ketadi bu. Birinchi qadam shu, birinchi suhbat shu. Men shuni uchun so'raganman. Kitobni qo'shishdan maqsadi uni gapni aylantirish uchun. Chunki kitobda ming xil ma'noni o'zidan chiqarib olishi mumkin. Chiqarishga qo'ymaymiz inshaalloh. Kitobga ham boramiz. Mahmud shoshilma. Kitobni ham qilamiz. Agar ungacha yo Razzoq Alloh taolo rizqimizni kesmay tursa, kitobga ham boramiz. Shoshilma. Sen birinchi javob ber. Hazratni hamma zonalarga kirganlaridan keyin azob 2 barobar ko'payib ketganligi to'g'risidagi axborotingni birinchi etapi Hazrat rahimahullohni har bitta zonaga kirganlari haqida bittadan guvohlik keltir. Bo'ldi, ikkita kerak emas. Har bitta zonadan bittadan bir kimdandir san tanimagan, bilmagan odam aytib yorishligi kifoya emas. Keyin nima qilamiz biz? Shu bilan isbot bo'lmaydi lekin. Isbotning 3-chi shartida da'voga qolayotgan odamni eshitish kerak. Hazrat yo'qda, sen olib kelib u kishini isbotlay olmaysan. Biz uni tekshiramiz keyin. O'sha zonada. Bitta sen aytayotgan odam o'tirgan bo'lmaydi. Uni yonida bizni tanigan odamlar ham, yoki bizni tanimasa-da, buni kuzatib turgan qancha musulmonlar hozir g'azabda turibdi. Ya'ni bunga o'xshagan vaziyatlarda ummatning mehrini qozongan, joniy molini tikib dini uchun xizmat qilgan ulamoga otayotgan toshinga sen hozir la'natga qolib turibsan ummatni ichida. Biz ham o'sha bitta masalan deylik, chirchiqdan deding bitta odam. U sen topganing yo'q, uni boshqa odamlar eshitib gapiryapti, lekin u hali
tekshirish kerak bo'lgan informatsiya, tabayyun qilish kerak. Masalan deylik, Navoiyda eng qiynalgani bittasi post qo'ydi. Navoiyda men qiynalganman, kaltak yeganman, shayx undomida deb. Bo'ldi, aytsin nomini, kimligini aytsin. Kimligini aytsin. Biz o'sha zonada bu bilan o'tirgan odamni bir-birini tanishtiramiz. Sen taniysanmi shuni? Ha, taniyman. Sen ham buni taniysanmi? Ha. Xo'p, qachon kelgan zonaga? Dediramiz. Çünkü vaktimiz bol, bemalol. Keyin isbot bo'ladi. Yani dalil yani. Gapni aytib olib qochib ketaveradigan emas. Her bir kalima, og'zimizdan chiqayotgan her bir kalima javob talab qiladi. Biz musulmonmiz. Musulmonmiz. Bir kishini ayblash, u oson u ayblash. Uni isbotlash kerak. Endi Mahmud hamma zona dedi. Mana eshitdinglar-a hozir. Hamma zonada dedi. Bizga hamma zonadan bittadan guvoh topadi. 23-chi, 22-chi kuni kechqurun isbotlayman. Nimani isbotlaysan, Mahmud? Alanglama, shalanglamasan, gapingga javob ber. Hamma zonadan bittadan guvoh top. Ertaga mayli, buni gaplashamiz. Bu shartlar ya'ni, sen bir tomondan gapirib ketaveradigan emas, ikkinchi tomondan ham eshitishing kerak. Keyin azob 2 barobar oshib ketganligini ham gapirasan, topasan. Uni ham o'sha sen aytgan guvohlar aytish kerak va o'sha shayx kelib ketganligini isbotlaganingdan keyin isbotlamaysan uni bu narsada. Farazan deylik, shunaqa bo'lsa, undan keyin. Sen aytgan odam bilan biz o'sha o'tirgan zonada uni tanish topgan gapni solishtiramiz, to'g'ri kelish kerak. Shahodat to'g'ri kelish kerak. Shahodat, ikki kishining shahodatligi bir-biriga zid kelsa, mahkama tushadi. 100% emas, 150% isbotlab bera olaman bu gapimga. Men o'zim 0.5% shubha qilmayman kirganligi zonaga. Bu oydan ham ochiq narsa. Yani bu narsani aynan qaysi zonaga kirgan, qaysi paytda chislosigacha hammasini inshaalloh shu darajada harakat qilamanki sizga ochib ko'rsatib beraman. Shu odamda xiyonatini men isbotlay olmasam. Bo'ldi, keyingi gap xiyonatga o'tib oldi. Biz u xiyonatni montaj qilganimiz yo'q, Mahmudchik. Montaj qilganimiz yo'q. Mavzuning boshlanishida sen isbotlashing kerak bo'lgan 3 ta 4 ta mavzu bor. Hazratni zonalarga kirganlarini 100% emas, 150% isbotlayman deding. Qachon kirgan, qaysi soatda kirgan, bulargacha isbotlayman deding. Hatto sal hayajonlanib ketib videolargacha devording, qarasang u o'xshamadi. Atrofingda turganlar seni xarib qildi shekilli. Ya unchalik aldamaylar deding menimcha oldidagilarga. Bizga shu, keyin kitob haqida gapirdingda, kitobdan keyin aytdingki, nima deding? Xiyonatini isbotlolmasam deding. Xiyonatim. Chunki bularni ham hammasini xiyonat deb kelyatoding sen. Zonaga kirib, musulmonlarni urush, o'ldirishga fatvo berish xiyonat deyatoding sen. O'sha xiyonatlar ichida kitobi ham xiyonat deyapgan eding. Mana shularni 150% isbotlayman men deding. Zonaga kirganligi oydek ravshan deding. Unda bismillah boshidan boshlaymiz. Qaysi zonaga kirgan, qachon kirgan, qaysi soatda kirgan, chislasi bizga va guvohligi kerak. Sen keltirgan guvoh bilan ketmaymiz biz. Sen keltirgan guvoh masalan Navoiy 69 deding. Xo'p, Navoiy 69 da chisla qachon? Masalan deylik 2006-yil, masalan farazan fevral oyi, fevralni 15-chi chislasi. Bo'ldi, tamam. Otingiz nima? Masalan Mahmud deydi. Seni adashing bo'ladi u. Xo'p, qaysi zonada 69 da o'tirgansiz? Biz darrov topamiz 69 da o'tirganlardan qancha bizni biladigan, taniydigan, kuzatib turgan odamlar o'tiribdi, kuzatyapti bizni. Ulardan aytamiz, 69 da mana shu Mahmud ismli bola bormidi? Ya'ni Mahmudning o'rtog'i Mahmud bormidi deymiz. Ha, bor edi. Siz falonchi Mahmudning o'rtog'i Mahmud, falonchini taniysizmi? Ha, taniymiz. Xo'p, endi 2 oy gaplashinglar. Siz guvohlik berasiz, siz guvohlik bering. Qani haqiqatda shu bormi? Bu oson ish emas, Mahmudchik. Boshingga ko'tara olmaydigan narsani yuklab olding. Bir anekdot bor chittak haqida. Chittak ko'priklarni tagida uxlar ekan, yotar ekan. Ko'prikni tagiga kirib yotar ekan, lekin oyog'ini osmondan qo'yib olar ekan. Undan so'rashar ekan yonidagi boshqa qushlar, boshqasi. Sen ko'prikning tagiga kirasan, nimaga oyog'ingni osmonga qilib yotasan desa, osmon tushib ketsa ko'tarib qolaman. Shuning uchun oyog'ini osmonga ko'tarib qilib yotaman derdi. Mahmudchik, osmon yiqilib ketsa ko'taraman deb chittakning fikrini qilmagin. U chittak u. Ya'ni sen ham chittaklik qilyapsan. Tushunyapsanmi? Demak, buni isbotlaysan. Keyingi etapda o'sha odamlar o'zi guvohlik beradi. Hazrat bilan gaplashgan bo'lsa, Hazrat unga qattiq gapirgan bo'ladi. Bularni urush kerak, bularni azoblash kerak degan bo'ladi bitta yarimtasi. Buni ikkitasi guvohlik beradi. Bo'ldi, tamam. Shu bilan bu masala o'tadi. Men aytamanki, birodarlar uzr, bu haqiqatda shunaqa ekan, biz noto'g'ri odamga ergashib yurgan ekanmiz. Mahmudjon, endi siz yo'l boshlang deyman. Keyin kitobga o'tamiz. Hozir kitobdan boshlayman desa, birodarlar, mana hozir 620 ta, 25 ta odam ko'ryapti. Birodarlar, ertaga bu masalada unga shu savolni qo'yamiz. Yana bitta taklifim, ertaga bo'ladigan Zoomdagi jonli muloqotda men bilan Mahmuddan boshqa odam kirmaydi. Qolganlar kuzatadi.
o'zi bitta admin ham qilish kerak edi, moderator o'tiradi, ruxsat beradi, men savollarimni beraman, javob beradi, chunki u da'vogar u, uni da'vosini eshitamiz va hujjatni qoyim qilamiz. Hujjat qoyim bo'lgandan keyin, undan keyingi etapda yangi masalani ko'ramiz. Men uzr so'rayman hammadan keyin chiqib. Haqiqatan hazrat mana shunaqa bo'lgan ekanlar deyman. Agar shu bo'lsa, men buni nima uchun aytayapman? Bu qila olmasligini bilganim uchun. Hazrat rahimahulloh bu ummatning qalbidan joy olgan. Zohiridan emas, qalbidan. Hazratni kim yomon ko'rishi mumkin? Hazratni hizbiylar yomon ko'rishi mumkin. Chunki hizbiylarning asosiy ilmiy savodsizligini bu millat ichida ilk ochib bergan, kitob bilan ochib bergan shu kishi. Avval Obidxon qorakalar, Abdulla qorakalar, Ruhuddinlar, bir qancha islom ulamo talabalari bularni ochib berishardi, suhbatlarda ochib berishardi. Hazrat buni kitob bilan bularni belini sindirgan. Bular o'sha siyosiy maqsadlariga ishonmaydi, yomon ko'radi. Bular dinni dalil qilgan odamlar emaski, buni ismotini ertaga ko'ramiz. Men buni murojaat uchun qildim. Birodarlar, sal qisqaroq bo'lsin dedim. Shuni birodarlar tarqatinglar, o'shaning sahifasiga yetib borsin. Uni Telegram kanallariga ham tashaymiz inshaalloh, o'zimiz ham qilamiz va ertaga soat Toshkent vaqti bilan 22:30 da bu mavzularning javobini inshaalloh kutib qolamiz. Birgalikda kuzatamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruk va atubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.